Bunga ham ikkita davlat mahsulotini olganiga, ya'ni женский gellarimizdan olganimizga bizga yana bir marta Smart Lux mahsuloti berilyapti. Keyingisi har doimgidek hamma sevib xarid qiladigan 4 ta balzamimiz bor. Aynan shu 4 ta balzamimizga qo'shib Smart Lux berilyapti. Va bizni sevib iste'mol qiladigan wellness va energy mahsulotlarimizga ham hattoki bu standart paketga kiradi bu ham. Smart Lux mahsuloti taqdim qilinmoqda. Keyingisi bizda medium paketimiz, buni hamma biladi. Medium paketga biz avval Power Spring olardik. Hozirgi kunda sistemada bitta Smart Lux taqdim qilinmoqda. Lekin siz bu aynan Power Spring mahsulotini xarid qilgan joyingizda sizga qo'shimcha yana bitta Smart Lux mahsuloti taqdim qilinmoqda. Shunda siz ikkita Smart Lux va Power Spring mahsulotini olishingiz mumkin. Keyingisi bizda eng sevib ko'pchilik xarid qiladigan premium paketimizda 4 ta balzam berilardi va Immunolux berilardi. Sistemada yana 3 ta balzam har doimgidek chiqazilyapti. Yana hozirgi kunda yana bitta joyda sotayotgan paytingizda sizga yana bitta qo'shib berilishi mumkin. Siz bu narsadan bemalol foydalanishingiz mumkin. Ya'ni siz premium paketini xarid qilganingizda 8 ta balzam olasiz va Immunolux mahsulotini olishingiz mumkin.